agar mana otamiz olamdan o'tsalar, onamiz olamdan o'tsalar mahzun bo'lamiz. Bu qalbimizdagi ularga bo'lgan mehr, shafqat. Bu mahzun bo'lamiz. Ikkinchisi, amal daftarlari qay darajada ekan. O'zimiz olamdan o'tsak ham mahzun bo'lib ketamizki, qay darajada bo'ldi ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalom aytadilarki, "Ida matal inson inqata alhu amaluhu." Inson olamdan o'tishiga uning amallari kesiladi. Haligi aytgan daftarlar yopiladi. Chunki o'tdi, tugadi hayot, yopildi. Lekin mana shu daftarni ochilib turishi, ayniqsa savob amalimiz daftarimizni ochilib turishi hammamiz orzuyimiz edi. Qaniydi 100 yil ochilib turib shunga yozsak. Chunki u qiyomatda tortiladi, taroziga qo'yiladi. Hozir dunyodagi eng nozik elektron tarozidan ham ko'ra nozikroq bo'lgan zarrani, changni og'irini ham bilib beradigan taroziga qo'yiladi azizlar. Ana shuning uchun bizda mahsullik bo'ladi, qay darajada bo'ldik. Lekin imkoniyat bor ekan, daftarni yopmasdan turishlik. Rasulimiz aytdilarki, 3 toifa odamni daftari yopilmasdan turadi, savob boradi. Bittasi shunday kishiki, u odam sadaqayi joriya qilib ketgan bo'lsa, oqib turuvchi sadaqa. Masjid qursa, madrasa qursa, ko'prik qursa, yo'l qursa, ko'pchilik manfaat etadigan inshootlarni qilib ketgan bo'lsa, to o'shi qilgan binosi yo'qolgunga qadar u odamga savob yozilaveradi. Demak, u odam uzoq umr ko'rishlik, umrni uzaytirishlik imkoniyatini topgan odam hisoblanadi. Chunki umrdan maqsad, biz aytdik, imtihon dedik. Hayotdan maqsad daftarimizni ko'paytirib borib olish dedik. O'tib ketgandan keyin ham bu imkoniyatdan foydalanishlik o'ta oqil odamning ishi. Demak, sadaqa ijoriya qilgan odamga savob yozilib turadi. Yoki al-ilm intafa bihi an-nas. Yoki bir ilm qoldirsa-yu, odamlar manfaatlansa uni ilmidan. Kitoblar yozib ketsa, shogirdlar qoldirib ketsa, bu ham u odamga savob yozilib turadi. Mana qancha-qancha ustozlar bor. Shunaqa ustozlar hayot kechirgan, 40 yil yashagandagi yozgan kitoblarini, ta'lifotlarini o'zlari 40 yoshda o'tib ketgan ulamolar bor. Ta'lifotlarini o'rganib chiqib, ulamolar aytadiki, u kitoblarini agar har kuni necha varaqdan yozgan taqdirda ham shuncha kitobni yozishlik uchun bu odam bo'lmaganda 80-100 yil umr ko'rish kerak edi deydilar. Lekin o'sha 40 yillik umriga Alloh baraka bergan. Alloh rahmat qilsin shayx hazratlarini. Qancha kitob qoldirib ketdilar. Yoki boshqa ustozlar, yoki shogirdlar qoldirib ketishlik. O'sha ilm qoldirib ketsa, to ilmi o'qilib borar ekan, shogirdlar silsilasi davom etib borar ekan, u insonning savob daftariga yozilaveradi. Lekin bu ikkalasi uchun ham azizlar, ma'lum narsa talab qilinadi. Sadaqa joriya qilishlik uchun dunyo bo'lish kerak-da, moli dunyo bo'lmasa qanday qilamiz? Kitob yozish uchun ilm bo'lish kerak. Qalbimizda mahzunlik bo'ldimi? Qanday qilamiz unda? Yana puli bor, dunyosi ko'p bo'lsa rohatlanar ekanda, ilmi bo'lsa biz-chi xafa bo'lmaymiz ekan. Uchinchisini ham aytdilar azizlar. Rasulimiz aytdilarki, agar sadaqayi joriya ham qila olmasa, foydali kitob yozib qoldira olmasa, u odamda daftarini yopmasdan savobini davom ettirish imkoniyati bor. Valadun solihun yad'u lahu. Solih farzandi uni haqqiga duo qilib tursa. Qarang. Solih farzand duo qilib tursa ham daftar yopilmasdan turar ekan, savob yozilaverar ekan. Siz qanchalik darajada o'tib ketgan ota-onangizni daftarini yopmasdan turishlik hayotini joriy qilsangiz, sizni daftaringizni ham yopmasdan turadigan farzandlarni Alloh ato qiladi. Duo qilish kerak ularni haqqiga. Ana o'shinda demak umr uzayadi. Umr uzayishligi shu azizlar. Umrni biz amalni o'lchoviga qarab belgilaymiz. Xayrukum man tola umruhu va hasun amaluhu dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Sizlarning eng yaxshilaringiz umrini uzoq qilib, o'sha umriga yarasha amalini ham ko'paytirganlaringiz dedi. Va sharrukum yomoninglar esa umrini uzoq qilib, shu umriga yarasha amal qilmaganlar. Demak, hayotning o'lchovi, umrning o'lchovi azizlar, bu amal bilan. Mana shu amalni ziyoda qilishlikka harakat qilishimiz kerak.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر Qur'oni Karimda kelgan qissalar haqidagi turkum suhbatimizni davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan hammamiz uchun o'ta muhim bo'lgan bir qissani eslamoqchimiz. Bu ham Surah Kahfda kelgan va bu bizi hozirgi yashayotgan davrimizda tarbiyamiz uchun, o'zimizni o'nglab olishligimiz uchun, taqvoyimizni ziyoda qilishligimiz uchun Allohning oldida bir banda qul ekanligimizni yodimizga solishlik uchun namuna bo'ladigan bir qissa. Bu qissa ikki bog' egasi deb atalinadi. Azizlar, bu shunday qissaki, dunyosi ko'payganda Allohni unutib, o'zini osmon va falaklarda ko'tarib, boshqalarga oyoq uchida ko'ruvchi mutakabbirlarning holiga bir tarbiya bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga misol qilib boshqalarga shuni yetkazishlikni amr qilib aytayaptiki: "Sa'izu billah va darib lahum masalan rajulayni ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab va khaffafnahuma binakhlin va ja'alna baynahuma zar'a." Ya'ni ikkita do'st bo'lgan ekan, ularni birlariga juda katta boylik berilgan, biriga berilmagan. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam deb, ana o'shini odamlarga zarbul masal qilib bering deyapti Alloh taolo. Ulardan biriga uzumlardan bo'lgan ikkita bog' berdik deyapti. Tasavvur qiling, juda katta uzumzor va ularni atrofini xurmo bilan o'rab qo'ydik. Qarang, qanchalik darajada bu yerda chiroyli manzara ham hosil bo'lyapti. Uzumzoringiz bo'lsa-yu, atrofini xurmo daraxtlari o'rab tursa, ham uzumdan foyda olsangiz, ham xurmodan foyda olsangiz, ikki xil mevani ichida rohatlansangiz. Endi o'sha uzumzor va atrofini xurmo bilan o'rab qo'ygan ikkita bog'ni orasini ekinzor ham qilib qo'ydi. Mana bu ne'matni qarang, ikkita kishi haqida gap ketyapti. Biriga mana shu narsa berilgan. Hamda yana Alloh davom etyaptiki, u shunaqa bog'ki, hosillarini bekami ko'z beradi. Shunaqa ko'p meva beradigan qilib qo'ydi. Yana eng asosiysi, ularni oralardan anhor oqizib qo'ydik. Har ikki bog'ni hosili to'liq chiqadi va ikki bog' orasidan esa Alloh anhor oqizib qo'ydi. Tasavvur qiling azizlar, qanaqa chiroyli manzara. Ikkita bog'ni orasidan katta anhorni ham o'tkazib qo'ydi. Chunki bog' uchun, dehqonchilik uchun, ziroat uchun eng muhim narsa bu suv. Shuni ham qilib qo'ydi, deyapti Alloh taolo. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, azizlar, Robbimiz qildik deb gapiryapti. O'zi qiladi, lekin Qur'onda biror joyda Alloh men demaydi, doim biz deb keltiradi. Bizni o'sha manmansiramaslikka tarbiya beryapti. O'z-o'zidan bo'lgani yo'q bu bog'lar, azizlar. Buni Alloh qildi. Shuning uchun Alloh aytayapti, biz shu xurmozorni berdik, uzumzorni berdik, ekin yerini berdik, ichidan suvlarni ham o'tkazib qo'ydik, hosilini mukammal qildik. Kim? Alloh. Alloh azza va jalla qildi azizlar. Hech qachon bir bog'ni barpo qilsak, uni men qildim deb bo'lmas ekan. Shuning uchun dehqonchilikda ham bir qoida bor azizlar. Siz yerga urug' sochasiz, aytasizki, men urug' sochdim, lekin Alloh chiqardi deymiz. Alloh chiqaradi, Alloh beradi. Dinimizda sababiyat qonuni bor. Biz bir narsani harakatini qilib sabab qilib qo'yamiz, lekin uni rivojlantiradigan, unga baraka beradigan Robbimiz. Bir devol qo'shnimizikida hosil bo'lishi mumkin, lekin bizikida bo'lmaydi. Temmatin suv quysak ham, temmatin harakat qilsak ham bermasa bermaydi, Alloh beradi. Shuning uchun albatta nimaiki erishadigan bo'lsa, bu bitta bog' emas azizlar. Hamma narsani bizga Alloh berayotganini unutmasligimiz kerak, lekin ba'zan inson unutib qo'yadi. Shuning uchun mana oyatni davomida aytayaptiki, haligi bog'irog'i bor odam haligi sherigiga qarab turib, "Meni sendan molim ko'p. Meni odamlarim ham sendan quvvatliroq" dedi. O'zi o'ziga olyapti hamma narsani azizlar. Bu mol kimniki? Seniki emas birodar, bu Allohniki. Alloh berdi buni. Mana bu narsani unutmaslik kerak azizlar. Ba'zan shunaqa bo'lib qolamizki, go'yoki hamma narsaga biz o'zimiz erishdik. Mana shu eng yomon narsa. Kim nimaga erishayotgan bo'lsa, bu Allohning yordami bilan bo'lish kerak. Biz harakat qilamiz xolos. Harakatimiz bir sabab. Lekin nimaiki bo'lsa, Alloh berdi deyishni esdan chiqarmaslik kerak. Alloh berdi. Alloh berdi bizga ilmni, Alloh berdi bizga martabani, Alloh berdi bizga mansabni, Alloh berdi bizga jufti halolni, Alloh berdi bizga farzand va arjumanlarni, hamma narsani Alloh berdi.
farzandni ham uylanganligimiz uchun bo'ldi, men uylandim, nikohlandim, bola bo'ldi. Yo'q, birodar, bunaqa bo'lmaydi. Kimgadir bola bermasa, uni mijozi susligida ayblash kerak emas. Berguvchi Alloh, hamma narsani berguvchi Alloh. Lekin Alloh ba'zida insonlarni berib imtihon qiladi, ba'zilarini bermasdan imtihon qiladi. Mu'min banda mana shuni tushunish kerak. Bugun hikoya qilayotgan qissamizni sohibi o'zidan ketgan mutakabbirlardan biri edi. Hozir ham shunaqa uchrab turadi-ku sizlar. Bir bechora faqirni ko'rganda uni mensimasdan, uni odam qatoriga qo'shmasdan qancha-qancha ishlarni qilayotganini ko'ryapmiz-ku. Lekin aslida bu ham bir Allohning bandasi. Dunyo hech narsa emas. Agar dunyoni Allohning oldida qadri bo'lganda kofirlarga pashshani qonatishalik ham dunyo bermagan bo'lardi Alloh taolo. Shuning uchun dunyoda Allohning oldida qadri yo'qligi uchun Allohga kufr keltirib turganlarga ham hamma ne'matni ato qilyapti. Shuning uchun dunyo bilan, mol bilan faxrlanmaslik kerak. Mana bu inson faxrlanib qo'ydi. Ba'zan shunaqa bo'ladi. Ba'zi odamlar o'zi quvvatidan, o'zini mansabidan, o'zini dunyosidan foydalanib, quvvati kamrog'ini, mansabi pastrog'ini ustiga zulm qiladi. Go'yoki u mana shu ishda abadiy qolib ketadigandek. Azizlar, har qanday cho'qqidan yerga tushish bor. Har qanday kuch bir kuni pasayishi bor. Qachon ko'rgansiz umrini oxirigacha quvvati bilan o'tib ketgan odamni? Bir kuni qaddalar bukilar, ko'zlar xiralashar, bir kuni bu dunyo ham sizga yordam bera olmay qolar. Ana o'sha narsani o'ylagan inson hech qachon dunyosi bilan, mansabi bilan kibrga ketib bo'lmaydi. Lekin bu biz bugun o'rganayotgan qissaning sohibi shunday kibrga ketdi. Hattoki sa'izubillah va dakhala jannatahu va huwa zolimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Kibrni qarang, shunaqa darajada kibrga berilib ketganidan Alloh aytibdiki, u o'z bog'iga kirarkan o'ziga zulm qilgan holda men buni hech qachon yo'q bo'lmaydi deb o'ylayman. Bu bog'im deyapti, bu dunyoyim mana shu bo'yicha qoladi deb o'ylayman deyapti. Aniq bilamanki, u hech qachon yo'qolmaydi. Bu hamma boyni kasalida azizlar, hamma amaldorni kasali. Go'yoki umrini oxirigacha shunday qolaman deb o'ylaydi. Lekin bir kunda Alloh pulini, dunyosini, obro'sini, mansabini olib qo'yayotganlarni ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu hayot ekan azizlar. Bundan o'zimizga yarasha ta'lim olishimiz kerak. Shuning uchun Navoiy hazratlari aytgan ekanlar, kimki hayotdan olmasa ta'lim, unga o'rgatolmas hech bir muallim. Lekin hayotda shunday insonlar borki azizlar, yaxshi-yaxshi mansablarda ishlagandan keyin ham odamlarga ko'p yaxshiliklarni qilib, necha yillar u odamlarni eslab yuramiz. Ey palonchi borada juda badavlat odam edi, ammo juda sersaxovat edilar. Palonchi borada amaldor edi, hammaga yordam berardi. Hammani ko'ynini olardi. Zarracha kibr qilmasdi deb eslaymiz. Mana bundaylarni ham jamiyatda ko'ramiz. Ammo lekin arzimagan dunyosi bo'lib turib, shunda insonlar borki azizlar, hammani nazar pisand qilmagan, kibrga ketgan, go'yoki abadiy mana shu holatda turadigan. Oyatda davomida Alloh aytayaptiki, haligi odamning nomidan qiyomat qoyim bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Agar Robbimga qaytarilsam ham, albatta bundan yaxshi oqibatni topaman dedi. Ana bu narsa mushriklarni, kofirlarni nazdida. U qiyomatga ishonmaydi. Qiyomatga ishonmaganligi uchun ham azizlar faqat mana shu dunyo deb o'ylaydi. Ba'zan insonlar shunaqa hayotlarni qiladiki, shunaqa o'zlari uchun bino qiladiki, go'yoki abadiy o'lmaydigandek, o'lsa ham qiyomat bo'lmaydigandek, shunaqa kibr bilan hayot kechiradi. Mana bu bog'da egasi ham shu gapni gapiryapti. Nima uchun? Puli ko'pligi uchun. Dunyo, pul, hech narsa bo'lmay qoladigan bu qiyomat. Qiyomat qoyim bo'lganda kim bo'lishimizdan qat'i nazar Alloh saqlasin. Agar gunohlarimiz yozilgan daftarimiz qo'limizga chap tomondan berilarkan, qani endi dunyo meni qutqarsa deymiz. Hech narsa qutqara olmaydi. Hatto o'zi aslida azizlar, bu dunyoda ham hayotlar shunaqa bo'ladiki, ba'zan insonni boshiga Alloh shunaqa sinovlarni solarkanki, dunyo bilan obro'-e'tibor bilan ham buni to'xtata olmaysiz ekan. Bu faqat Allohning qudrati ila bo'lar ekan. Shuning uchun kibr havoga berilgan odamlar mana shunaqa darajada bo'lib ketarkanki, hatto oxiratda ham hamma narsani dunyo mansab hal qiladi deb qolar ekan. Mana bu narsani Alloh taolo bizga Qur'onda bildiryapti. Sheriga hayron, endi haligi mu'min
Allohdan qo'rqadigan, lekin o'zi kambag'al bo'lsa ham, qalbi ma'naviyatga, ma'rifatga, taqvoga boy bo'lgan birodari unga qarab aytibdi. Qala lahu sohibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billazi khalaqaka min turob thumma min nutfa thumma sawwaka rajula, ya'ni aytibdiki, seni tuproqdan yaratgan, so'ngra nutfadan bir tomchi suvdan yaratgan, keyin seni shunaqa inson qilib rostlab qo'ygan Allohga kufr keltirdingmi deyapti. Hey, sen kimsan deyapti. Bir tuproqdan bo'lgan edi bobang, o'zing esa bir tomchi suvdan dunyoga kelgan eding. Seni inson qilib yaratgan Robbing bor edi, mana shu Robbingga kufr keltirdingmi deyapti. Lakinnahu Allohu Robbi va la ushriku bi Robbi ahada, va aytibdiki, lekin men deyapti, senda qamasman, men u Alloh meni Robbim deyman va unga hech kimni sherik qilmayman deyapti. Nariga odam mushrikmidi azizlar? Mushrik degani o'zi nima degani? Mushrik degani Allohga biror bir kishini sherik qilish. U Allohga hech kimni sherik qilmadimi ko'rinishidan? Yo'q azizlar, u qildi. U molini, dunyosini, sababini hammasini Allohga sherik qildi. Mana shular meni hamma yoqdan saqlayotgan deb o'yladi. Afsuski, mol, dunyo, obro'ni berguvchi ham Alloh bor. Sheriga aytibdiki, sa'izu billah, va laula id dakhalta jannataka qulta ma sha Alloh, la quvvata illa billah, in turani ana aqall minka malan va walada. Qani edi sen boqqa kirganingda, ma sha Alloh deganingda edi, la quvvata illa billah, Allohdan boshqa quvvatlik zoti yo'q deganingda edi, deyapti. Demak azizlar, har qanaqa narsani ko'rganimizda mashalloh deyishimiz kerak. Masalan, ba'zan shunaqa bo'lib ketadiki, inson o'zidan o'zi faxrlanib ketib qoladi. Yoki ba'zan bolamizni yaxshi ko'rib ketib qolamiz. Farzand chiroyli, go'zal, aqlli bo'lganda, "Voy, bolam chiroyli, juda ham asal bola bo'pti." Yo'q azizlar. Har qanaqa chiroyli narsani ko'rganimizda, har qanaqa go'zal narsani yoki quvvatli narsani ko'rganimizda, birinchi aytadigan gapimiz mashalloh bo'lish kerak. Mashalloh. Alloh xohlagani bo'ladi. Mana shu go'zallikni bergan ham Alloh. Shu dunyoni bergan ham Alloh deyish kerak. Mana shunda haligi ne'matni shukronasi bo'ladi va hech qachon unga nazar ham tushmas ekan. Mana shu gapni aytish kerak. Haligi odam aytibdiki, agar meni o'zingdan moli, dunyo va bola jihatdan kam deb bilayotgan bo'lsang, fa asa robbi ay yu'tiyani khayra min jannatika va yursil alayha husbana min as-sama'i fa tusbiha sa'idan zalaqa. Ya'ni shoyat Robbim menga seni bog'ingdan yaxshirog'ini bersa, sen qayerdan bilasan deydi. Balkim Alloh menga seni bog'ingdan yaxshiroq bog'ini berib qo'yar. Seni bog'ingga osmondan ofat yuborib, uni sipsilli tuproqqa aylantirib qolsa-chi? Yoki bo'lmasa, aw yusbiha ma'uha ghawra falan tastati'a lahu talaba. Yoki suvini yerga singdirib yuborsa-chi, o'sha oqayotgan anhoring, sen uni talab qilishga qodir bo'lmay qolsang, nima qilasan deydi. Haqiqatda ham azizlar, biz ba'zan juda kalta o'ylaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalarga Qur'oni Karimdan bir oyatni o'qib berayotdilar. Har doim uni biz o'qiymiz, sura Taboraida. Sa'iz billah, "Qul araytum in asbaha ma'ukum ghawra, fama ya'tikum bima'in ma'in." Sadaqallohul azim. Ya'ni ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam kofirlarga, ya'ni mushriklarga aytingki, ularni o'sha oqib turgan suvlarni yerga singdirib yuborsa, kim ularga suvni chiqarib beradi? Deb savol bilan tugagan shu oyat. İçib turgan, foydalanib turgan suvlarimiz, hozir maqtanib cho'milayotgan rohatlik suvlarimizni agar yerga Alloh singdirib, qaytib osmondan yomg'ir ham yog'dirmay, suv ham tushirmay qo'ysa, kim sizlarga suvni chiqarib beradi? Biz bu savolni eshitganda nima deymiz? Allohu robbuna va robbul alamin deymiz. Butun olamlarning Robbisi va bizning Robbimiz Alloh chiqarib beradi deb aytamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu gapni aytganda bir kofir narada o'tirgan ekan, agar suvlar yer tagiga kirib ketsa, uni ketmon bilan, kirki bilan chiqarib olamiz-da debdi. Haligi odam uxlab ertalab tursa, Alloh uni so'zini, suvini quritib qo'ygan ekan. Ana endi ketmon bilan chiqarib olsin deb. Insonning tanasida ham 90% suvda azizlar. Qarang, shuning uchun inson tafakkurli bo'lish kerak. Mana bu joyda ham haligi bog'da egasiga do'sti aytibdi-da, "Seni bog'ingni Alloh osmondan kuydirib, suvlarini yo'qotib yuborsa, nima qilasan?" deb. Shu gapni aytgandan keyin Alloh haqqazza va jalla haqiqatda ham o'sha mutakabbir do'stini bog'iga ofat yuborgan ekan va uning mevasi halokatla o'raldi. O'zi esa unga sarf qilgan hasratdan chapak chalib, bog'ida ishkomlar, ya'ni uzumlar yiqilib yotganini ko'rdi-da, "Qani endi Robbimga hech kimni sherik qilmaganimda?" deb qolaverdi. Unga Allohdan boshqa yordam beradigan guruh bo'lmadi. O'zi ham nusrat qozona olmadi.
Bunday maqomda haq nusrat Allohga xosdir. U yaxshi savobli va yaxshi oqibatli zotdir. Mana bu qissani davomida aytilgandek, osmondan haligi do'sti aytgandek chaqmoq tushdi va butun bog'ini vayron qildi. U chapak chalib qolaverdi. Robbisidan unga boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Hatto o'zi bildi. Bilib turib, qani edi men shunaqa kibrga ketmasamidim? Qani edi Allohga hech kimni sherik qilmaganimda deb qolaverdi. Ha azizlar, hayotda bunaqani ko'ryapmiz-ku. Hayotda Alloh azza va jalla bizga buni ko'rsatyapti-ku. Nechta odam buni holatga tushyapti, Alloh saqlasin. Shuning uchun biz azizlar hech qachon kibrga, manmanlikka, boylikka, ilmga, mansabga g'ururlanmasligimiz kerak. Ba'zan oddiygina bir inson yonimizda tursa, biz uni kim ekanligini bilmasdan muomala qilaveramiz. Balkim u inson Alloh nazdida bizdan ko'ra taqvoli bo'lganligi uchun mahbubdir. Balkim u valiydir. Qayerdan bilamiz? Ana shuning uchun ham azizlar, bu bugungi bog' egasining qissasidan o'zimizga oladigan xulosa, dunyo bergan paytda, obro' bergan paytda Allohni esdan chiqarmasdan kambag'al parvar, yetim parvar bo'lishligimiz. Kibr havodan uzoq bo'lishligimiz kerak. Shundagina Alloh taolo bizga bu dunyoyimizni ham, oxiratimizni ham saodat